Batinda aksiya. Okey, o'tgan safar aynan shu oyoq kiyimlarni aksiyaga qo'yganimizda yetkazib bera olmay qoldik. Okey, sifati, qulayligi, eng asosiysi hamyonbopligi uchun ham bu oyoq kiyimlar juda ham tez tugaydi. Qarang, aka, ichi, usti toza charmdan ishlangan. Подошва larini qarang, эластичный, yumshoq. Eng qizig'i, qancha harakatlansangiz ham oyog'ingizni umuman og'ritmaydi. Narxini bitta taxmin qilib turing. Aksiyada bor yo'g'i 129 900. O'zi полуклассика eng ko'p kiyiladigan shimlardan bittasi. Materiallarini qarang, aka. Hozirgi mavsumbop qalingina materialdan tikilgan. Eng qizig'ini aytaymi? Bellar rezinkali, посадка lari ham juda ham удобный. Narxini eshiting, narxini. Atiga 89 900. Aka, bu sviterlar необычный. Umuman cho'zilib ketmaydigan вязка materialdan tikilgan. Qarang, materiallari ham yumshoqqina. Ranglarini ko'ryapsizmi? Eng aktual ranglardan. Narx aksiyada atiga 99 900. Aka, siz bu ветровка larni bitta ko'ring, aksiyaga har doimgidek eng zo'rlarini qo'ydik. Aka, dizaynlarni qarang, скромный gina, лишний detalsiz. Materiallari ham juda ham sifatli плащёвка dan. Eng qizig'ini aytaymi? Kiyganingizda ustingizda qimmat ko'rinib turgani bilan narxi aksiyada bor yo'g'i 119 900. Bu aksiyamiz 18 oktyabrdan 21 oktyabrgacha Batinni barcha filiallarida bo'lib o'tadi. Batin, kelamiz.